Humaza surasi Makka da nozil qilingan 9 oyatdan iborat. Humaza birovning ortidan imo ishora va istehzo bilan g'iybat qiluvchi shaxsdir. Surada dunyoparastlikka o'ta berilib ketgan, faqat boylikka suyanuvchi, o'zgalarni pisand qilmay ustilaridan kuluvchi, kufrga ketgan shaxslar qoralanib, ularning oxirati achinarli ekani uqtiriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Vaylun likulli humazatin lumazah. Kishilar ortidan g'iybat qiluvchi, oldida masxara qiluvchi har bir kimsaning holiga voy. الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. Qayski u mol dunyoni yig'ib, uni sanagan va moli boyligi uni abadiy qoldiradi deb o'ylaydigan kimsadir. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. Yo'q, qasamki albatta u xutamaga tashlanur. Ey inson, xutama nima ekanligini senga ne ham anglatur. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. U yoqib qo'yilgan Allohning bir olovidirki, u badanlarni teshib o'tib, yuraklariga qadar yetur. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Albatta u olov ularni qamrab oluvchidir. O'zlari uzun ustunlarda zanjirband bo'lurlar.